qabrga kirgan vaqtimizda ikkita farishta kelar ekan. Birining nomi Munkar, ikkinchisiniki Nakir. Munkar Nakir desa bitta farishta tushuniladi. Aslida ikkita farishta kelar ekan. Munkar Nakir. Munkar Nakir nima degani desa, uni hech kim tanimaydi degan. Ikkinchisi esa ikkinchisi hech kimni tanimaydi degan. Demak, qabrda tanish bilishchilik yo'q. Bu xolamni bolasi o'lib qopti-yu, bunga yengillik qilib beray deydigan holat emas. Falonchi hoji akam o'tib qoptilar-ku, qabrga kelibdilar-ku, bularga yengillik qilib beraylik emas. Yoki o'lgan odam qabrda ko'zini ochganda qarasa, men senga yaxshilik qildim-ku, bugun qabrga keldim. Menga ham yaxshilik qilgin deydigan emas. Uni ham tanimaydi, u ham tanimaydi. So'rashar ekan, Robbing kimdir ekan? Musulmon odamning tili yengil aylanib, Robbim Allohdir ekan. Mana bu kishi haqida nima deysan deb payg'ambarimiz alayhisalom ko'rsatdilar ekan. Bu kishining ismi Muhammaddir ekan, qalbida iymoni bor odam. U bizni ogohlantirish uchun kelgan zotdir ekan. Ana undan keyin haligi bandaga aytar ekanki, farishta, seni Alloh taolo gunohlaringni mag'firat qildi. Qabringni ko'zing yetadigan joygacha kengaytirib beradilar ekan. Uni odam bolalari bilmas ekan, qabri keng bo'lsin deymiz-u, ana shu ma'noda ekan. Ko'zi yetadigan joygacha Alloh keng qilib qo'yar ekan. Jannatdan bitta tuynuga ochib qo'yilar ekan. Jannatdan kelayotgan ifor, zavq-u shavqni ko'rib, haligi mu'min aytar ekan, Allohim, qiyomatingni tezlashtirgin, tezroq jannatga kiredir ekan. Kofirchi, man Robbing kim desa bilmayman der ekan. Mana bu odam haqida nima deysan deb payg'ambarimiz alayhisalom ko'rsatilsa, uni ham bilmayman der ekan. Alloh taolo qabrga amr qilar ekan, uni siqqindir ekan. Qabr shunaqangi siqadi dedilar payg'ambarimiz alayhisalom. Qovurg'alari bir-birining ichiga kirishib ketadi. Jahannamdan bitta tuynuga ochilar ekan. U yerdagi badbo'y hidni, u yerdagi azobni ko'rib, Allohim qiyomatingni kechiktirdir ekan. Alloh qabrligi holatimizni go'zal qilsin. Qabr azobidan bizni saqlasin.